Agar siz videoni tez, sifatli va professional montaj qilishni xohlasangiz, Premiere Pro aynan siz uchun. Mana shunaqa ovozlarimizda mana bunaqa ovozga o'tkazishimiz mumkin. Mana bunaqa holatdagi rangni mana bunaqa holatga o'tkazish juda ham oson va maza qilib ishlasanglar bo'ladi. Nimaga tezkor? Buni albatta video davomida tushuntirib o'taman. Dasturning asosiy 5 ta paneli bor. Yana kuchli tomonlardan biri bu katta gigabaytli ma'lumotlar bilan qotmasdan yengil ishlay oladi do'stlar. Yangi boshlaydiganlar uchun mana shu 5 ta narsani bilish eng asosiy narsalardan biri hisoblanadi. Montajni professional o'rganishga tayyormisiz? Biz tayyormiz. Boshladik. Premiere Pro nima uchun ishlatiladi? Oddiy qilib aytaman, YouTube, Instagram, ijtimoiy tarmoqlarga roliklar tayyorlashga, reklama roliklari tayyorlashga, kinolarda va albatta to'y va marosimlar uchun juda ham foydali va eng tezkor ishlaydigan dasturlardan biri hisoblanadi. Nimaga tezkor? Buni albatta video davomida tushuntirib o'taman. Dasturning asosiy 5 ta paneli bor. Mana shularni sizlarga sanab o'taman. Birinchisi program monitor, ikkinchisi project monitor, uchinchisi timeline, to'rtinchisi effect control, beshinchisi effektlar bo'limi hisoblanadi. Mana shu bizning eng asosiy 5 ta panelimiz hisoblanadi. Yangi boshlaydiganlar uchun mana shu 5 ta narsani bilish eng asosiy narsalardan biri hisoblanadi do'stlar. Premiere Pro'ning eng kuchli tomonlarini sizlarga sanab o'taman. Bu dastur juda ham tezkor ishlaydi. Ikkinchi navbatda bu dastur garaj klavishlar bilan boyitilgan va tezlik bilan ishlashingizga yordam beradi. Uchinchi navbatda After Effects bilan bemalol aloqada ishlaydi. Ya'ni bemalol bittasidagi ishni ikkinchisiga olib o'tib, birdaniga montaj jarayonini amalga oshirsa bo'ladi. Bu ham bizning ishlash tezligimizni oshishiga yordam beradi. Yana kuchli tomonlardan biri bu katta gigabaytli ma'lumotlar bilan qotmasdan yengil ishlay oladi do'stlar. Ya'ni proxy funksiyasidan foydalansanglar, dastur juda ham yengil va tezkor ishlaydi. Ishinglarni ancha qolgan dasturlarga nisbatan ancha tezroq bajarasizlar do'stlar. Premiere Pro'ning keyingi afzal tomonlarini sanab o'tamiz do'stlar. Masalan, mana shunaqa ovozlarimizda mana bunaqa ovozga o'tkazishimiz mumkin. Bu juda ham oson va tezlik bilan bajariladi. Mana bunaqa holatdagi rangda mana buni holatga o'tkazish juda ham oson va maza qilib ishlasanglar bo'ladi. Tayyor presetlar tayyorlab olsanglar bo'ladi. U presetlarni har doim noldan yaratib o'tirmaysizlar. Bittagina knopkani olib shunday tortasizlar bo'ldi. Timeline'ga tashlasanglar, albatta u preset ishlab ketadi va juda ham tezlik bilan ishlarni bajarasizlar. Doim bitta narsani qaytadan tayyorlab o'tirish shart emas do'stlar. Presetni olasizlar, tashlaysizlar, bo'ldi, ishlaydi. Bularni sekin-sekin darsliklarimizda ko'rsatib o'rgatib boramiz do'stlar. Albatta obuna bo'lish esdan chiqmasin. Xullas do'stlar, Premiere Pro'ni afzal tomonlarini sanaydigan bo'lsak tugamaydi. Masalan, yana bittasini aytamiz, pluginlar bilan ishlasa juda ham kombinatsiya qilib, juda ham tezkorlik bilan ishlaydi. Xullas, dasturning afzal tomonlari juda ham ko'p. Yana bittasi bu transitionlarni xilma-xilini topsanglar bo'ladi. 100 dan ortiq, 1000 dan ortiq. Kerak bo'lsa, hattoki o'zingizlar preset qilib tayyorlab olib, bemalol uni foydalansanglar bo'ladi. Bu ham bizni, ya'ni Premiere Pro'ni foydalanuvchilarining ustun tomonlari hisoblanadi do'stlar. Qolgan ma'lumotlarni keyingi videolarda tushuntirib o'tamiz do'stlar. Agar Premiere Pro'ni noldan o'rganmoqchi bo'lsanglar, kanalda bepul darsliklarimiz bor, ularni ko'rib bemalol foydalansanglar bo'ladi. Savolinglar bo'lsa albatta yozib qoldiringlar. Agar video yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar, fikringizni izohlarda yozsanglar, albatta xursand bo'ladi. Iloji boricha har bitta kommentariyani o'qiyman va javob berishga harakat qilaman do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.